Assalomu alaykum. Hurmatli kuzatuvchilar. Bugun 11 avgust 2021 yil. 200 motor radiatorlik, samosvallik, 220 ga 130 bortlik. Biz bosgandan akamiz oldi. Ko'rib tanlab, boshqa joylarda ham ko'rdi, shu ma'qulmi aka? Ma'qul. Xullo bo'lsin. Yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Damatsiya varun tanlashdi. Yana xizmat bo'lsa, motor bo'yicha murojaat qilaverasizlar. Xohlasa xizmatlamiz. Bu har xil 7 xil motorimizni hozir mana Buxoro tomonidan motorimizga qiziqqanlarga Buxoroda xizmat aytaverasizlar. Mana 5 kabina, kabinalik, har xil ranglik motorlarimiz xohlasa hozir furaga yuklaymiz.